94 metr kvadratlik Isfan domidan qarang, man sizga nima topib qo'ydim. Faqatgina duo qilasiz. Man sizga shunaqangi chiroyli kvartira topib beraman, inshaalloh. Orzularingizga erishasiz. Сквозной variant ko'rib chiqamiz. Именно 13 этаж ga и топовый lokatsiyada, Navoiy shaharida eng бомбовский territoriyasidan o'ziga shunaqangi kvartirani shunaqangi доступный narx bilan olmasangizlar, ishoninglar, qarang, qanaqangi chiroyli manzaraga man sizlarni olib kelyapman. Bu Navoiy shaharida eng zo'r lokatsiyasi, и shaharda eng yuragi. Chunki oldingizda 23 maktab, xudo xohlasa, yo'lda ustida Narpay ketish yo'li, самый премиальный дом ikkita lifti bilan. 94 kvadrati bilan, zo'r xizmatlari bilan ushbu kvartiramizning shu holatdagi обзор ini ko'rib chiqinglar. Bitta xonani ko'rdingizlar, yana bunaqangi ikkinchi xona. Qarang, qanaqangi chiroyli, katta va kengishgina shinam kvartira. Narx navosi 755 million, qisman ipotekaga chiqayotgan variant, manimcha sizni прям yuragingizgacha keladi. Qarang, asosiy kirish холл qismini o'ziga bitta baho bering, qanaqangi ham просторный. Ana shu tarafga kelasiz. Mana bu dizaynga bitta baho bering. Chiroyligina dizayn, eng zo'r eshiklar, shunaqangi ham zo'r kvartira и кухня ni o'zi. Marhamat. Bittagina garniturani shunday qo'yasiz и bitta oilani o'zini bag'riga baxtli qilib biladigan kvartira. 755 million so'm и 13 этаж kani 11 этаж da ikkita lifti bilan. Liftni o'zi oilangizni ko'tarib chiqaradi mehmonlar bilan. Hech kim пешком chiqmaydi. Bir dona layk bosinglar, ikki yil olsangiz ham baraka topasiz.